Assalomu alaykum yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Tanishing bugun dasturimizda. O'zbekistonda boquvchisini yo'qotganlik nafaqasini olish yoshi uzaytirildi. Andijon viloyatining Shahrixon tumanidagi shifoxonada gaz havo aralashmasining chaqnashi oqibatida portlash sodir bo'ldi. Jizzaxlik ikki tadbirkor o'rtasida boshlangan nizo qotillik bilan yakun topdi. Samarqandda chet elga borib ishlashni orzu qilganlar firibgarlar tuzog'iga tushdi. Amerika Qo'shma Shtatlari fuqarolariga Ukrainani tark etish tavsiya qilindi. Pekin mezbonlik qilayotgan 24-chi qishki olimpiada bahslari qanday kechmoqda? Xabaringiz bor, Pekin shahrida 24-chi qishki olimpiya o'yinlari davom etmoqda va mazkur olimpiya o'yinlari bahslari O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasining bir nechta teleradio kanallarida namoyish etib borilmoqda. Xususan yoshlar teleradio kanali orqali ham mazkur bahslar tomoshabinlar e'tiboriga havola etilyapti. Mana shu munosabat bilan, demak, dasturlarimizdagi ko'rsatuvlar va dasturlar ketma-ketligi, ularning efirga uzatilish soatlarida birozgina o'zgarishlar bo'lmoqda. Keltirib chiqarilayotgan noqulaylik uchun huzur so'raymiz, dasturimiz esa davom etadi. Bugun Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida xavfsiz va ravon yo'l tamoyili asosida yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash borasidagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Unda qayd etilishicha, mamlakatimizda o'tgan 2021 yilda 10 mingdan ziyod avariya sodir etilib, ularda 9 mingdan ortiq fuqaro jarohatlangan. Achinarlisi, 2,5 mingga yaqin odam, shu jumladan 263 nafar bola halok bo'lgan. Tahlillar ko'rsatishicha, avariyalarning 45% haydovchilarning qoidalarini mensimasligi yoki 25% yo'l holati va infratuzilmasi talabga javob bermasligi sabab bo'lmoqda. Qayd etilishicha, Yunusobod tumanida yashovchi haydovchi o'tgan 2021 yilda 133 marotaba qoida buzarlik sodir etgani, ya'ni 230 million so'm jarima hisoblangan. Shundan kelib chiqib, endi har bir huquq buzarlik uchun jarima ballari tizimi joriy etiladi. Agar bir yilda qoida buzarliklar jami 12 baldan oshsa, haydovchi avtomobil boshqarish huquqidan mahrum bo'ladi. Bundan tashqari, endi haydovchilikka o'qitish va guvohnoma berish bo'yicha yangi tizim yaratiladi. Bundan buyon haydovchining intizomiga qarab, uni o'qitgan avtomaktab faoliyatiga ham baho beriladi. Viloyat hokimlari va ichki ishlar boshliqlariga 3 oy muddatda hududlarda zamonaviy avtomaktab va imtihon markazlarini tashkil etish topshirildi. Shuningdek, yig'ilishda serqatnov ko'chalarida svetofor o'rnatish va piyoda o'tish joylari, piyodalar yo'laklari va veloyo'lkalarni tashkil etish, yo'l harakatini raqamli boshqarish va xavfsizligini ta'minlash tizimi joriy etish masalalari muhokama qilindi. Maktab va bog'chalar oldida tezlik 30 kilometrdan oshmasligi, ayrim gavjum ko'chalarda esa hozirgi 70 km soatdan 60 km-gacha tushirilishi belgilandi. Dasturimiz davom etadi. Muhim yangilik. O'zbekistonda boquvchisini yo'qotganlik nafaqasini olish yoshi uzaytirildi. Bundan tashqari, bolani parvarishlash ta'limining ish stajiga qo'shiladigan davri 6 yil etib belgilandi. To'g'ri, bu bo'yicha prezident tomonidan tegishli qaror imzolandi. Unga muvofiq yaratilgan qulayliklar qay tartibda va qanday amalga oshirilishi yuzasidan muxbirimiz Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi mutasaddilari bilan uchrashib, mavzuni yaqindan o'rgandi. Kuni kecha fuqarolarning va tadbirkorlik subyektlarining huquqlari kafolatlari yanada kuchaytirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun prezident tomonidan imzolandi. Shunga asosan mehnat to'g'risidagi qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritildi. Kiritilgan qo'shimchalarga muvofiq nogironlik pensiyalari Chernobil atom elektrostansiyasidagi avariya oqibatida 3-chi guruh nogironi bo'lgan shaxslarga ham to'lanishi qonun bilan belgilab qo'yildi. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini vafot etgan fuqaroning mehnatga layoqatsiz a'zosi uchun, ya'ni farzandlari uchun avvalgi tartiblarda 16 yoshgacha to'langan bo'lsa, endi joriy qilingan qonunda belgilangan tartibga ko'ra 18 yoshgacha to'lanishi belgilab qo'yildi. Bundan tashqari, ushbu fuqarolar, ya'ni vafot etgan fuqaroning mehnatga layoqatsiz oila a'zolari, ya'ni farzandlari, ularga boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini to'lash muddati ular ta'lim muassasasida ta'lim tashkilotlarida o'qish davrida bo'lsalar,
Ya'ni talaba va o'quvchi hisoblansalar, bu xususiy yo'qotganlik pensiyasi 23 yoshgacha to'lanishi belgilab qo'yildi. Avvalgi tartiblarga ko'ra, ushbu muddat 18 yoshgacha qadar belgilangan edi. Bu hali hammasi emas. Kiritilgan qo'shimchalarga binoan, bolani parvarishlash ta'tilining ish stajiga qo'shiladigan davri ham oshirildi. Oldingi tartiblarga ko'ra, ayol kishi 3ta farzandi uchun 3 yildan 9 yil bolani parvarish ta'tilida bo'lgan bo'lsa, oldingi tartiblarda 9 yildan faqat 3 yili pensiya hisoblashda inobatga olinardi. Yoki 2ta farzandi uchun 6 yil bola parvarish ta'tilida o'tirgan bo'lsa, 6 yillik davrdan 3 yili pensiya hisoblashda staj sifatida inobatga olinardi. Endi qabul qilingan qonunga ko'ra, ayol kishi 2ta farzandi uchun jami 6 yil bolani parvarishlash ta'tilida o'tirgan bo'lsa, endi ushbu 6 yil to'liq pensiya hisoblashda staj sifatida inobatga olinadi. Yangi qonun qabul qilingunga qadar pensiyaga chiqqan fuqarolar, ya'ni ayollar endilikda amaldagi qonun hujjatlari asosida pensiya miqdorini qaytadan hisoblatib, yangitdan pensiya tayinlatish huquqiga ega bo'ldilar. Qonun qabul qilingunga qadar pensiya tayinlangan fuqarolarimiz o'zlarining yashash manzillari bo'yicha pensiya jamg'armasining tuman bo'limiga murojaat qiladilar. Pensiya miqdorini qayta hisoblash amaldagi qonun hujjatlar talablari asosida amalga oshirilib, bugungi kundagi qonunchilik talablari asosida fuqaroning pensiya miqdori qayta hisob-kitob qilib beriladi. Yurtdoshlarimiz uchun yanada qulaylik yaratish maqsadida 1-martdan boshlab imtiyozli toifaga kiruvchi, lekin rasmiy ishda ishlamaydigan va pensiya nafaqa olmaydigan shaxslar ham kompensatsiya oladigan bo'ldi. O'zgalar parvarishiga muhtoj yolg'iz nafaqa oluvchilarga oyiga 130 ming so'mdan to'lanadi. Shuningdek, yoshi 100 ga to'lgan va undan oshgan nafaqa oluvchi shaxslarga har oyda pensiyani hisoblash bazaviy miqdorida, ya'ni 289 ming so'm qo'shimcha to'lab boriladi. Shahribon Hojiyev va Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar. Har kuni, demak, omma o'rtasida har xil mavzular muhokamalarga sabab bo'lyapti. Bugun esa Andijondagi kasalxonada sodir bo'lgan portlash haqidagi xabar ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Shahrixon tumanining Qorako'rpa mahallasida joylashgan shifoxonada gaz havo aralashmasining chaqnashi sodir bo'ldi. Portlash natijasida bir nafar fuqaro voqea joyida vafot etgan, 4 nafar fuqaro tan jarohati olgan. Mazkur voqea bo'yicha Andijonlik muxbirimiz Sardor Otajonov joyiga borib, holatni o'rgandi va mutaxassislar bilan suhbatlashdi. Shahrixon shahrining markaziy ko'chasida joylashgan xususiy shifoxonada yuz bergan portlashni qay darajada ekanligini yerda yotgan oyna siniqlari va bino bo'laklaridan sezish mumkin. Biz voqea joyiga yetib borganimizda qutqaruv guruhi tomonidan qidiruv ishlari davom etayotgan edi. Binoda bino va konstruksiyalarining qulashi holati aniqlandi. Bu bo'yicha ishchi guruh tashkil qilinib, viloyat qutqaruv xizmatlari jalb qilindi. Mahalliy favqulodda vaziyatlar davlat tizimiga kiruvchi tashkilotlar jalb qilingan holatda qutqarishlar amalga oshirildi. Bugun 11 fevral kuni soat 11:30 da Andijon viloyati Shahrixon tumani Qorako'rpa MFI Chinobod ko'chasida joylashgan 3 qavatli Ziteri MCJ diagnostika va davolash maskanining 1 qavatida havo gaz aralashmasining chaqnashi sodir bo'lgan. Afsuski, ushbu hodisa oqibatida 1 nafar fuqaro voqea joyida vafot etgan, 11 nafar fuqaro turli darajada tan jarohati olib, tuman shifoxonasiga joylashtirilgan. 11 nafar fuqaro jarohat olgan, 1 nafar fuqaro voqea joyida vafot etgan. Jarohatlanganlarga o'z vaqtida tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Stolda o'tirgandim. İçkaride, iki teşi barıda, iki teşiden otelip çıkıyordum da bir lahzada roy berdi. O zaman kendi bugün bilmiyim ben, şu taşkariye çıkıp yanım bulamam. İki de korongu joyda oturdum da keyin yoruğa çıktım. Taşkariye uçup çıktım. Tez yordam geldi, hop gelişti, hazır hamas yaxşı, yaxşı karıştı. Biz vakaya çok yetip gelgenimizde, o yerde bizge 12 nafar hadım jarohat olingani ma'lum bo'ldi. Shundan bitta fuqaro olamdan ko'z yumgan, qolgan 11 ta fuqaroni zudlik bilan shu tibbiyot birlashmasi tez yordam bo'limiga yotqizilgan. Bundan o'ta og'ir bitta bu bemor, bir nafar bemor, bu bemor reanimatsiya bo'limiga nazoratga yotqizildi. Hozirda holati stabil. Bundan ikkitasini kompyuter tekshiruvlari maqsadida biz Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Andijon filialiga ko'chirdik. Uni u bemorlarning ham holati hozir o'rta og'il, stabil holatda. Bundan 4 ta bemorga ambulator ko'rsatilib, bu yerda
nazoratda bo'ldi ve o'zlari holati yaxshiligi uchun uylariga ruxsat berildi. Bu qolgan bemor 4 ta bemorimiz hozirda shifoxonada nazoratda turibdi. Qolganlari holati yaxshi bo'lgandan keyin ularni ham uyga ruxsat beriladi. Ma'lumotlarga ko'ra, xususiy shifoxona egalari tabiiy gazdan noqonuniy foydalangan, hattoki bino ichidan gaz sorg'ichlar ham topilgan. Birgina qilingan xato mana shunday ayanchli holatga olib keldi. Ko'pchilikning e'tiborini tortgan yana bir mavzu. Jizzaxda tadbirkor otib o'ldirildi. Gap shundaki, ikki tadbirkor o'rtasida 3 yildan beri davom etayotgan kelishmovchilik janjalga aylanib, natijasi qotillikka olib keldi. Ulardan biri ikincisini o'ziga qarashli bo'lgan ov miltig'i bilan otib o'ldirgan. Yorqin Sodiqov holat bo'yicha lavha tayyorladi. Hodisa joriy yilning 3-fevral sanasida Forish tumanida sodir bo'lgan. Aydar Arnasoy ko'llar tizimi atrofidagi yer maydoni va baliqchilik bilan shug'ullanishga mo'ljallangan qurilmalar mojaro sababi hisoblangan. Paxtakor tumani Toshkent mahallasida yashovchi 62 yoshli tadbirkor sud qarori ijrosini ta'minlash maqsadida voqea joyiga borgan majburiy ijro byurosi xodimlari bilan birga ijro harakatlarida ishtirok etish uchun kelgan. Yer maydoni va binolar o'ziga tegishli bo'lmasa-da shu vaqtgacha foydalanib kelgan Arnasoy tumani G'ofur G'ulom mahallasida yashovchi 54 yoshli tadbirkor qarshilik ko'rsatishi natijasida o'rtada janjal kelib chiqib, oqibati ayanchli yakun topgan. Aydar Arnasoy ko'llar tizimiga qarashli Jizzax viloyati Forish tumani Egizbuloq mahalla fuqarolar yig'ini hududida xususiy korxona rahbarlaridan biri tomonidan o'zboshimchalik bilan qurilgan qurilmani buzdirish yuzasidan majburiy ijro byurosi xodimlari bilan birgalikda manfaatdor shaxs tomonidan ijro harakatlarida ishtirok etish uchun kelgan 1960-yilda tug'ilgan fuqaroni mazkur xususiy korxona rahbari 1968-yilda tug'ilgan fuqaro o'rtalarida bo'lgan kelishmovchilik oqibatida o'zidagi mavjud ov quroli bilan fuqaroning tanasiga bir marotaba o'q uzib, unga hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohati yetkazib qasddan o'ldirgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jizzax viloyat prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Fuqaro qaysarlik qilib tinch yo'l bilan yerni qonuniy egasiga qaytarmagani o'rtadagi kelishmovchilikni kuchaytirdi. Natijada ulardan biri vafot etgan bo'lsa, ikkinchisiga nisbatan jinoiy ish ochildi. Har yerni qilma orzu, har yerda bor toshu tarozu. Bu maqolni bejiz ishlatmadik. Samarqandda chet elga ishlash maqsadida ketish yilinchida bo'lganlar chuv tushdi. Gap shundaki, ular firibgarlar qurboniga aylandi va orzu qilgan ish joylariga bora olmadi. 50dan ortiq fuqaro tegishli idoralarga o'z muammolari bilan murojaat qildi. Bu holatlar bo'yicha jinoyat ishi ochildi va u sudda ko'rib chiqildi. Sudning qora kursida o'tirganlar bir emas, ikki emas 50 nafardan ortiq fuqarolarga turli va'dalarni berib aldashgan. Firibgarlikni mukammal qilish maqsadida firma ochishgan, to'lovlarni bank orqali amalga oshirgan. Farg'ona viloyati Farg'ona shahrida rasmiy ro'yxatga olingan Unistaff xususiy bandlik agentligining Samarqand shahrida filialini 2019-yil mart oylarida tashkil qilib, ushbu jamiyat orqali fuqarolarni Yevropaning Polsha, Litva, Latviya va boshqa davlatlarga shartnoma asosida 90 kun ichida jo'natishni va'da berishadi. Kimdan 400, kimdan 500, yana boshqa fuqarodan 900 AQSh dollari miqdorida pullarni o'zlashtiradi. Reja mukammal edi. Kelgan odamni ishontirish uchun idora va barcha talablarga javob beradigan muhit yaratilgan. O'ljaning xayoliga ham kelmaydi tushayotgani. Sababi to'lovlarni rasmiyatchilik orqali amalga oshiradi. Kimdir bankka borib to'lab kelsa, boshqa birov shu yerning o'zida pullarni beradi. Ammo aytilgan 90 kun o'tgach idora sifatida foydalanilgan joyga qulf osiladi. Telefonlar o'chirilib, bloklanadi. Chuv tushgan fuqarolar ahvoli tangligini sezishadi. Jinoyat ishi ochilib sudda ko'rildi. Sud tomonlarining fikrlari, vajlarini o'rganib prokuror va advokat fikrlarini eshitdi va hukm o'qidi. Unda sudlanuvchilarning biriga 7 yil qamoq jazosi tayinlandi. Ikkinchi sudlanuvchi homiladorligi inobatga olindi va 5 yil muddatga qamoq jazosi berildi. Jabrlanuvchilarga tushuntirib o'tmoqchimiz, Jinoyat protsessual kodeksida shunday holat ko'rsatilgan, shunaqa qoida. Shaxs agar jazoni o'tashga monelik qiladigan kasallikka chalingan bo'lsa, tuzalgunga qadar homilador ayol 1 yilga qadar
onun hükümünün icrasını keçiktirip dururlar. Çünkü onun hükümünün icrasını kanun talabı gibi olan bir yıl devamı da keçiktirip durduk. 2023 yıl 26 yanvardan başlayıp cazasını otur başlıyor. Sud öz sözünü aytdi. Kararı katı emasligini tomonlar eğer norozi bo'lsa tegishli tartibda şikoyat kiritishi mumkinligi tushuntirildi. Firibgarlikka qo'l urgan fuqarolar endi panjara ortida jazo o'taydi. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand yoshlar. Dasturimiz davom etadi. Toshkent viloyati Angren shahar hokimligida davlat xizmatchilarini yurtimizda olib borilayotgan islohotlarga hamohang tarzda tayyorlab borish amaliyoti mavzuida o'quv trening o'tkazildi. Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan tashkil etilgan mazkur o'quv trening haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi. Bugungi kunda qay bir sohani olmang o'sha tizimda rahbarlik qilayotganlarning oldida ulkan mas'uliyat bor. Ayniqsa prezidentimiz tomonidan hududiy rahbarlar zimmasiga muhim vazifalar yuklanyapti. Eng avvalo, bugungi islohotlarni tatbiq etish, inson qadrini ulug'lash va uning manfaatlari yo'lda olib borilishi kerak bo'lgan ustuvor yo'nalishlarning o'z vaqtida bajarilishi talab etilyapti. Seminar trening ushbu jihatlarni o'z ichiga olganligi bilan ahamiyatli bo'ldi deyish mumkin. Ya'ni rahbar kadrlar oldida turgan vazifalar eng avvalo xalq oldidagi burch va majburiyatlarning amaldagi ifodasi bo'la olishi lozimligi ishtirokchilarga uqtirilmoqda. Shiddat bilan kirib kelayotgan yangiliklar, tatbiq etilayotgan islohotlardan o'z vaqtida xabardor bo'lish va uni amalga oshirish jarayonlaridagi faollik eng muhimi ekanligi seminar treningning bosh maqsadi bo'ldi deyish mumkin. Masalan, sizga qo'yilgan rejani siz xodimlaringizga yetkazishingiz kerak. Shundan kelib chiqib, uni KPI shaklida. Biz endi har bir xodimgacha yetib bormaymiz-da, biz rahbarlarga KPI'ni qo'yib beryapmiz. Shundan kelib chiqib, bu pastkini o'zi shakllantirish. Bizning respublikada ham KPI tizimi, ya'ni o'sha baholash tizimi joriy qilingan. 2 yil, 3 yildan beri ushbu mana KPI tizimi bilan o'zimizni qanday ishlayapmiz, nimalarga e'tibor berishimiz kerak, qaysi sohalarda oqsoqlanyapmiz, hammasini bu tizim shunday qo'lingizga ko'rsatib beradi. Ushbu tizimni xodimlarga ham joriy qilib, ya'ni o'sha xodimlardan ham so'rov tizimini qanday ishlayapti, nimalarga e'tibor bermayapti, nimalar dan o'xshalpanyapti. Shu munosabatlarni ham juda ham bir puxta o'ylangan mutaxassislarimiz, vakillarimiz viloyatdan, respublikadan vakillarimiz hammasini bizaga o'sha yotiq bilan tushuntirib berdi. Seminar trening davomida aholi o'rtasida olingan ijtimoiy so'rovnoma natijalari tahlili, hududlarni rivojlantirishda sektorlar faoliyati samaradorligini baholash tizimlari, davlat fuqarolik xizmatchilari vakant lavozimlari yagona ochiq mustaqil portalidan foydalanish kabi mavzularga to'xtalib o'tildi. Bu jarayonda bilimli, iqtidorli kadrlarni davlat xizmatiga jalb qilish asosiy masala ekanligiga urg'u qaratildi. Man rahbar sifatida taraqqiyot strategiyasiga belgilangan ustuvor vazifalarni o'sha strategiya ni o'sha belgilashim kerak. Ya'ni o'sha sohalardan kelib chiqadigan bo'lsa, o'sha strategiyani to'g'ri tanqidiy o'zim uchun bir yo'nalish belgilab olsam, o'ylaymanki, quyi tizimdagi korxona va tashkilotlar ham o'zini faoliyatini juda ham bir samarali tashkil qiladi. Shuningdek, rahbarlar va ularning qo'l ostidagi xodimlarning psixologik holatini o'rganishga qaratilgan psixologik maslahat ham uyushtirildi, trening va mashqlar bajarildi. Davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish va faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra xalqaro sertifikatga ega o'qituvchilarning oyligiga 50% qo'shimcha ustama haqqi to'lash belgilangan. Mazkur qaror ijrosini ta'minlash maqsadida nodavlat test markazi Cambridge Assessment English kompaniyasi bilan hamkorlikda Teaching Knowledge Test imtihonlarini o'tkazishni boshladi. Ingliz tili o'qituvchilarining ilk test sinovlari tafsilotlari muxbirimiz lavhasidan o'rin olgan. Teaching Knowledge Test bu ingliz tili o'qitishning muayyan yo'nalishlari bo'yicha o'qituvchilar bilimini sinovdan o'tkazuvchi modulli imtihon hisoblanadi. EduAction Test markazi tomonidan o'tkazilayotgan mazkur test sinovlari yurtimizdagi ingliz tili o'qituvchilarining kamida C1 darajasidagi xalqaro tan olingan sertifikatga ega bo'lish imkonini beradi. IELTS bilan TKT'ning nima farqi bor deb ko'pchilik odam bizdan savol qilib so'raydigan joyi bo'ladigan bo'lsa, IELTS bu ingliz tili bilim darajasini aniqlovchi test hisoblanadi. A TKT bu ingliz tili o'qituvchilarini o'qituvchilik qobiliyatini tekshiradigan test hisoblanadi. Endi uni 5ta moduli bor. 5ta modul bo'yicha imtihon topshiriladi. Har bitta bosqich alohida amalga oshiriladi. Har bitta bosqichda 80tadan savol bo'ladi. Va nihoyat test sinovlari boshlandi. Buning uchun o'qituvchilarga 80 daqiqa vaqt ajratildi. Biroq bizga jarayonlarni tasvirga olishga ruxsat berilmadi. Biz esa o'qituvchilar uchun sinovlar qanday kechganini bilish maqsadida imtihon yakunlanishini kutishga qaror qildik. 40 daqiqadan so'ng dastlabki o'qituvchi sinovlarni topshirib chiqdi. Savollar asosan ingliz tilini
biliş derecesinden taşkarı metodika gayet savallı buldu, okutuş usulleri de buldu. Kanun çıkkanda biz öyledik, ha bu okutuşlarla yengeli yıkılıştı, asan buldu, yandı, hem barıp test avaladı de, olilarga qo'shimcha ustama qo'shimcha haq to'lanadi. Oson hammaga shunaqa narsa bolalar shakllansa, unaqa oson emas ekan. Mutaxassisning ta'kidlashicha, test sinovidan muvaffaqiyatli o'tib, yuqori ballga ega bo'lgan o'qituvchilar sertifikatni qo'lga kiritishadi. Testdan o'tganlarga, masalan, hammaga sertifikat beriladi. U sertifikat bu faqat ball ko'rsatilgan bo'ladi, ya'ni qanaqa darajada mashinaga javob bera oldi degan bosqichma-bosqich ularga ball beriladi bu narsa. Endi o'z navbatida yuqori bosqich olib, yuqori sertifikatni o'tdi deganlar hujjatlarini ish beruvchiga topshirgan holda ularga qarorga asosan 50% ustama olish imkoniyati bo'ladigan narsa bo'ladi. Aksincha past ballga ega bo'lgan o'qituvchi mazkur test sinovini qaytadan topshirishiga to'g'ri keladi. Mazkur test sinovlari Toshkent shahri bilan birga Qoraqalpog'iston Respublikasi, Namangan, Navoiy, Samarqand, Buxoro, Xorazm viloyatlarida ham tashkil etilmoqda va keyingi o'quv yiliga qadar barcha viloyatlardagi o'qituvchilarni to'liq sinovdan o'tkazish rejalashtirilgan. Gulnora Qoraboyeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar. Pekin mezbonlik qilayotgan qishki olimpiada bahslari davom etmoqda. Olimpiadaning qizg'in bahslari haqida sport sahifasi orqali bilib olishingiz mumkin. Marhamat. Poytaxtimizning Olmazor tumanidagi Sag'bon sport majmuasida Toshkent shahar prokuraturasi hamda Toshkent shahar kurash federatsiyasi bilan hamkorlikda biz kashandalikka qarshimiz shiorosida musobaqa o'tkazildi. Unda 2007 va 2009 yillarda tug'ilgan bolalar va o'smirlar kurash bo'yicha Toshkent shahar ochiq turniri doirasida bellashdi. Ma'lumot berilishicha, mazkur turnirda poytaxtimizning barcha tumanlarida faoliyat yuritayotgan bolalar va o'smirlar sport maktablari tarbiyalanuvchilar bilan birga respublikamizning boshqa viloyatlaridan vakillar ham ishtirok etishdi. Musobaqada yigit-qizlar 14 vazn toifasida o'zaro bahs olib borishdi. Bu musobaqadan bizning maqsadimiz shu yosh bolalarni kelajakda katta-katta musobaqalarga tayyorlab, hozirgi musobaqa keyingi jahon chempionati, Osiyo chempionatiga bir fundament bo'lib, bir zamin bo'lib yaratib beradi. Musobaqa yakuniga ko'ra o'z vazn toifalari bo'yicha g'oliblikni qo'lga kiritgan sportchilar diplom, medal hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Dasturimizdan o'rnak olgan shu va boshqa qiziqarli xabarlarni Telegramdagi rasmiy sahifamizda ham kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling. Xayr.